Beyefendi tamam. Değişmiyor. Az mı? Qiynab kelayotgan savol zapret, deportni tekshirish iloji bormi yoki zapret ochish iloji bormi? Hamma narsaning iloji bor do'stlar. Pastdagi telefon raqamlar, WhatsApp, Telegram mavjud. Albatta, yozma ravishda yoki galasoy ravishda siz obrachenie qilsangiz, albatta sizga javob berishadi. Zapret, deport qachon siz bo'lgansiz? Nima bo'yicha bo'lgan? Barcha-barchasi fayl orqali ko'rib turganingizdek, xuddi shunday chiqadi do'stlar va albatta sizde probleminizga yechim topiladi azizlarim do'stlar. Va albatta video rolikni kelib qolgan joyga davom etamiz do'stlar. Like to ayamanglar, albatta obuna bo'lmagan yurtdoshlarimiz obuna so'rab qolamiz. Omon bo'linglar azizlarim do'stlar.